Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan Sanjarbek To'lanov. Bugungi darsimizda Photoshop dasturining ma'lum bir funksiyalari haqida gapirayotgan edik. Demak, bugungi darsimizda shu funksiyalarni davom ettiramiz. Demak, mana shunday shakl o'zimiz hosil qilib oldik va bu shaklimizga hozir effekt berishlarni ko'rib Demak, bu yerdan FX tugmasini bosamiz, blending optimize qilamiz. Demak, biz hozir color overlay, gradient overlay, pattern overlay mana shu funksiyalar haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi gaplashadigan narsamiz color overlay. Color overlay bu ichki tomonda rangni o'zgartirish. Demak, bu yerda rangni ixtiyor rangni tanlashimiz mumkin. Bunday qilib yashil qilishimiz mumkin. Bunda mana xohlagan rangimizni tanlashimiz mumkin. Demak, biz pushta qilmoqchimiz. OK desamiz. Bu yerda xira yoki tiniqligini to'g'rilashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni pastki tomon sariq bo'lsa, demak xiralar qizilni pushtini xiralashtirsak, demak o'zini avvalgi rangga qaytaryapti. Demak, oxiriga olib kelsak, avvalgi rangi. Bu yerda boshiga olib borib qo'ysak, pushti rangga kelib chiqyapti. Demak, mana shunday funksiya, ya'ni color overlay. Ya'ni keyin gaplashadigan narsamiz gradient overlay. Demak, gradient overlay nima qiladi? Ya'ni 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta xohlagan rangingizni bir-biriga qo'shib, ichki tomoniga rang hosil qilsak bo'ladi. Buning uchun nima qilamiz? Demak, bu yerga ustiga bosamiz va bu yerga rangni tanlaymiz, bu yerga bosib rangni tanlaymiz, bu yerga bosib rangni tanlaymiz. Mana shunday tarzda qilsak bo'ladi. Demak, O'zbekiston bayrog'i qildik. Tashqi ichki tomonimiz, ichki tomon sariq bo'lgani uchun hozir O'zbekiston bayrog'i o'rtasi oq bu, ichki tomon sariq. Demak, buni oqartirib qo'yish uchun nima qilamiz? Demak, klaviaturada u tugmani bosamiz. Bu yerda rangni ustiga. Demak, bu yerda oq rangni tanlab qo'ysak, mana shunday funksiyamiz kelib chiqadi. Ya'ni O'zbekiston bayrog'i ko'rinishidagi. Demak, hop gradient overlay haqida gapirishda davom ettiramiz. Demak, gradient overlayda ana kirdik. Bu yerda har xil dizaynlar, ya'ni shu shakllar ishtirokidagi har xil ko'rinishlari, bu tayyor Photoshop dasturida tayyor shablon bular. Xohlaganingizni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingi gapiradigan narsamiz, demak, bu gradusni o'zgartiradi. Ya'ni ranglar ta'sir etish gradusi desak ham bo'ladi. Bu yerda xira tiniqligini to'g'rilaydi. Demak, mana shunday haqida gaplashib o'tishimiz mumkin. Keyingi gaplashadigan narsamiz pattern overlay. Birinchisini o'chirib qo'yamiz. Hop. Pattern overlayda bu yerda tayyor shablonlar bor, ya'ni Photoshop dasturida o'zimiz tegishligini tanlab olsak bo'laveradi. Mana shunday funksiyani tanladik va bu yerda mana shunday tarzda o'zimizga tegishli dizaynni yarata olsak bo'laveradi. Bu yerda xira tiniqligini to'g'rilaymiz yana. Mana shunday narsa. Hozir gaplashib o'tganmiz. Color overlay, gradient overlay, pattern overlay haqida gaplashib o'tdik azizlar. Mana shunday bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Agar darsimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishingiz mumkin. Kanalimizda mehmonlar kanalga a'zo bo'lib qo'yishingiz mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga, qiziquvchi yoshlarga uzatishingiz mumkin. Ya'ni ulashni bosib qo'yib, do'stlaringizga ulashingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan Sanjarbek To'lanov bo'ldi. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.